Assalomu alaykum do'stlar. Qo'chqor-Ota shahri 10-may 2022-yil. Kurslar qanday o'tadi? Tanishib ketamiz. Biz bilan birga o'tiringizlar. Tak, birinchi bankning kurslarini ko'ramiz. Dollar 83 tengen, rubl bo'lsa 1 so'm. Keyingi bankni ko'ramiz. Ekobank. Dollar 82.50, rubl bo'lsa 1 so'm ekan. Capital Bank. Dollar 83 ekan. Rubl bo'lsa 1 so'm 0.5 tiyinlar.